Bugünkü mavzumuz massivlarga bağlanadi. Ya'ni massivlar, massivlarning xossasidan kelib chiqqan holatda biror bir tipga tegishli bo'ladi. Biror bir sonlar, ya'ni to'plami bo'ladi, biror bir nom bilan ataladigan bo'ladi va kompyuter xotirasidan ketma-ket joy egallaydi. Bu yerda mana o'zgaruvchilar, ya'ni massiv bilan ishlash davomida kerak bo'ladigan o'zgaruvchilarni e'lon qilib qo'ydim. Static holatda hozir massiv bilan ishlashni amalga oshiramiz. A 100 A massivimiz bor. Xotiradan 100 ta element uchun joy ajratdi. Har bir element 4 baytdan joy egallaydi int tipiga tegishli. Parametrli takrorlanish operatoridan foydalanamiz. Cycle operatori. For dan foydalangan holatda amalga oshiramiz. Eng oson, ya'ni sikllar ichida massiv bilan ishlashga qulay bo'lgani bu parametrli takrorlanish hisoblanadi. For i teng 0 dan. Ya'ni biz massivlar bilan ishlayotgan paytda 0-chi indeksdan boshlab ishlanadi. Va i ning maksimal qiymati n gacha, n kirmaydi. Shunday holatda amalga oshiriladi. Va i plus plus. Biz kompyuter xotirasidan 100 ta joy ajratdik, lekin 100 ta joydan foydalanmasligimiz mumkin. N ta, 10 ta, 20 ta, 30 ta dan foydalanishimiz mumkin. Shu o'rinda hozir bu yerdagi noma'lum n o'zgaruvchiga qiymat kiritishni amalga oshiraman. Ya'ni bu surasini bizadan nechta element bilan ishlamoqchisiz degan savol tariqasida so'ragan paytda biz o'shani kiritamiz. Sin n deb ketaman. Shu n ta element bilan ishlamoqchiman degan narsa beradi. Va shu joyda n ta elementdan keyin har bir elementiga murojaat qilgan holatda qiymat kiritishni amalga oshiraman. Ya'ni qiymat kiritmoqchiman har bir elementga. A i deb beraman. Birdaniga ishlashga oson bo'lishi uchun men rent funksiyasidan foydalanishni bir yo'l yozib ketaman. Ya'ni men o'zim biror bir masalani ishlayotgan paytda vaqt tejashim uchun rentdan foydalangan holatda amalga oshiraman. 10 ta son kirit desam, kompilyatsiya payti 10 ta sonni qo'lda kiritib o'tiraman. Shunday qilmayman-da, kompyuter o'zi o'sha 10 ta sonni tanlab bersin, shunday holatda ishlashni amalga oshiraman. Qulay, tezroq ishlashni amalga oshiraman unda. O'shaning uchun mana shu holatni ekvivalent sifatida oldindan yozib qo'yaman. Ya'ni A massivda n indeksiga teng o'zlashtiradi, rent qilib tasodifiy sonni tanlaydi. Nechigacha bo'lgan tasodifiy son tanlasin desa, masalan 25 ni kiritishni amalga oshiramiz. Ya'ni 25 gacha bo'lgan ixtiyoriy biror sonni kompyuter o'zi tanlab A ni A massiviga o'zlashtirishni amalga oshirib beradi. Endi shu holatda shuni aytishim kerak, biz tanlayotgan rent funksiyamiz, tasodifiy sonimiz nechi son hosil bo'lganini ekranga chiqarib ham qo'yishimiz kerak. Chunki tasodifiy tanlaydi, xotiraga joylaydi. Biz uni nechi son tanlaganini ko'rishimiz uchun tanlagan sonlarni ekranga chiqarib olishimiz kerak bo'ladi. Va buning uchun biz cout funksiyasidan foydalangan holatda amalga oshiramiz. Cout A, i deyman va ozgina bitta bo'sh joy tashlab natijani chiqarib bersin bizaga. Va ikkita forni ichida ikkita amal bajarilayotgani uchun uni alohida blok house ga olishim kerak bo'ladi. Ham son tanlashni amalga oshiradi. Ham bizaga natijani chiqarishni amalga oshirib beradi. Mana. For sikl operatorini tanasiga qiymatni tasodifiy tanlash va uni ekranga chiqarishni ko'rib chiqdik. Kompilyatsiya berib natijani olib ham yo'l-yo'lakay ishlashni davom ettirib ketaveramiz. N rent funksiyasi ishlamaydi. Rent was not declared in the scope deyapti. Ya'ni rent funksiyasi rent e'lon qilinmagan o'sha block house ning ichida. Demak, bizda rent funksiyasini ishlash uchun bizda stdlib standart library. Nechta son bilan ishlaymiz degan holatda mana bu yerda 15 ta deymiz. 15 ta tasodifiy tanlangan sonlarni natija sifatida chiqarib berdi. Endi
Şular üstünde biror bir amal bajarishini ko'rib chiqamiz. Misol tariqasida massivni elementlar yig'indisi eng sodda misollardan biri. Ya'ni biz tasodifiy sonlar bilan tanladik, o'shani yig'indisini biror bir o'zgaruvchiga o'zlashtirishni amalga oshirsin. Men tushunarli bo'lish uchun har bir amal uchun alohida for ochib ishlashni amalga oshiraman. Ya'ni kiritish uchun alohida for ochdim va natija biror bir amalni hisoblash, yig'indini hisoblash uchun masalan alohida for ochishni amalga oshiryapman va boshqa yana qanaqadir amal qo'llaydigan bo'lsam, uning uchun yana alohida for bilan ishlashni amalga oshiraman. Xo'p, S ni ham yuqoriga e'lon qilib ketamiz. S tim S plus AI. Bu yerda izoh sifatida massiv elementlar yig'indisi deb ketaman. Yig'indan hisoblayotgan uchun boshlang'ich qiymatini 0 ga beraman. Shu o'rinda mana shu yerdan keyin natijani olaman. Xo'p, bundan keyin mana bu yerdan keyin bitta yangi satrga o'tishni amalga oshirib qo'yaman. Kiritilgan sonni natijasini chiqargan payt o'shanga qo'shilib ketmasligi uchun. 12 ta. 12 ta sonni tasodifiy talab berdi va elementar yig'indisi 147 bo'lishda aks ettirib berdi. Keyingi masala. Xo'p, endi toq elementlarini bizga natijasi, ya'ni toq qiymatliklarini natija sifatida chiqarib bersin. Control save. Mana. Berilgan massiv elementdagi toq qiymatliklarini natija sifatida chiqarishni ko'rib chiqamiz. AI ni 2 ga bo'lib, qoldig'i 0 ga, 1 ga teng bo'ladigan bo'lsa, to'q bo'ladi bu yerda. Cout o'sha AI ni chiqarib bersin. AI ni undan keyin bo'sh joyini chiqarib bersin. Elementlar natija chiqargandan keyin endi qo'yilgan natijani ko'ramiz. Ya'ni ko'rib turibmiz, bu yerda massivda mavjud bo'lgan toq qiymatli elementlarni alohida ajratib natija sifatida chiqarib berdi. Endi har xil son qilishimiz uchun biz srand funksiyasidan foydalanishni amalga oshiramiz. Toq qiymatliklarining yig'indisini topsa, mana shu joyga biz s degan o'zgaruvchini qo'shishimiz kerak bo'ladi va mana shu joyga s degan o'zgaruvchini i ga yig'indisi. Masalan, s1 degan o'zgaruvchi qilaman. S1 degan o'zgaruvchi teng bo'ladi s1 plus i. i. Endi bu to'g'ri ishlash uchun biz if shartining ichida ikkita amal yozyapmiz. Ikkita amal yozganimiz uchun uni alohida blok havzasiga olishimiz kerak. Natijani chiqaradi va s ga qiymatni o'zlashtiradi. Mana. Endi biz dasturimiz to'g'ri ishlash uchun s1 ning qiymatini e'lon qilib ketamiz. Mana shu joyda ham e'lon qilib ketishim mumkin, fordan tashqari. Int deyman s1. Va bundan keyin cout qilib s1 ning natijasini chiqaraman. Cout s1 boshlang'ich qiymat 0.
S1'de natija sıfatı çıkaradı. Ondan oldun. Bir de yendil koyamız. Natijani koyamız. On ikide. Sonlarını talep verdi. Umumi yığındısı toklarını uzı ve toklarını yığındısı görüşte aksettirildi.